Olaqanot gap beryapti shekilli. Tomda to'g'ri olaqanot. Olaqanotda emas, bizni tomimizda ketadi mavzu. Semashkadagi obyektimizda ishlar mo'tadil davom etyapti. Arka sliplarni qo'yib oldik. Xudo xohlasa o'zinglar baho berasizlar. Уже metal cherepitsalarni qatirishni boshladik. Darvozaxonalarda ham ishlar mo'tadil ketyapti. To'sinlarini o'zidan shapka chiqarib qo'ydik. Nihoyatda mustahkam bo'lyapti. Strapillar ham mehr bilan tekis qilib qoqildi, xudo xohlasa. Oldida ozgina kazirovni o'stirib qo'yamiz, kazirov qilib chiroyli tom bo'ladi. Kuzatib turinglar. Bunga qatirish jarayonini ham qo'yib boraman. Chiroyli tom bo'lyapti, xudo xohlasa.